bismillahi rohmanir rohiym ishtiqoq ixrojun uxro lug'atda boshqa bir so'zdan bir so'zni chiqarib olish degani masalan dorbun urmoq urmoqdan biz nimani chiqarib olamiz doraba urdi dorabu men urdim abribu uraman va hokazo lekin ot deganda bo'ldi otdan chiqar olmaymiz biron bir ma'nodosh so'z endi yani, ko'pligi ikkilik keladi unda bu nazarda tutilmaydi hop ishtiqoq lug'atda so'zning tashkil topishi ma'nosidadir men yuqorida aytdim ishtiqoq nimaligini to'g'rimi bir o'tinni olamiz boltani qo'limizga olib chopamizku chopib chopib har xil turli o'tinlarni chiqarib tashlaymiz ishtiqoq ham xuddi shunday go'yoki to'sin manau to'sin borku o'sha dormun bo'ladi urmoq bo'ladi endi bittasini uraman boltada chiqaraman moziy fe'lini urdini uradimi uruvchini urilgan hammasini urib urib chiqarib tashlamay mana shuni ishtiqoq deyiladi ma'nolari va harflari harflarida bir birlariga nisbat berilgan ikki so'zni birini ikkinchisidan chiqarib olishga ishtiqoq deyiladi ism ikki qismga bo'linadi o'zi bilib olaylik ism nimani e'tibori bilan ikki qismga bo'linadi deyilsa tuslanishi tuslanmasligi Xo'p, birinchisi ismi jomid bir holda turadigan ism bo'ldi bu qotadi ismi jomid degan qotgan degani qotib qolgan ism degan odam suvida suv qotib qolsa qotib qoladiyu bo'ldi o'sha ism ham qotib qolgan ikkinchisi ismi mastar mastar degani ish harakat degani biron bir ish harakat bo'lar ekan uni bajaruvchisi bo'ladi bajarmaslik bo'ladi bajarishlik bo'ladi ho'p ismi jomiddan hech narsa ishtiqoq qilinmaydi masalan rojulun kishi va farrosun ot kabi lekin ismi mastardan mana esa bir necha narsa ishtiqoq qilinadi mastarning o'zbek tilidagi ma'nosining oxiriga moq ish mak qo'shimchasi qo'shiladi masalan dorbun urmoq qotlun o'ldirmoq mana shu mastardan o'n ikkita narsani ishtiqoq qilib yorib olamiz go'yoki qotlun bilan dorbun bitta to'sin biz boltada mana shu o'n ikkita narsani urib urib yorib yorib o'tin yasaymiz moziy o'tgan zamon fe'li muzoriy faqat ma'nosi bilan yozib qo'yaylik masalan mana fe'l moziy o'tgan zamon fe'li doroba urdi degani fe'l muzori hozirgi va kelasi zamon fe'li yadribu uradi u bir erkak kishi ismi fa'il, bajaruvchi doribun uruvchi degani shuni tegiga qo'yib qo'yaylik ho'pmi videoda ham pastda berilgan lekin bir birotalasi berib qo'yaylik keyin u ham alohida turaveradi ismi maful qilingan ish nomi yoki qilinmish masalan madrubun urilgan bir erkak kishi felijahd o'tgan zamon inkor fe'li ya'ni o'tgan zamonda bo'lmagan Lam yadrib urmadi nafi faqat kelasi zamon inkor fe'li urmaydi bo'ladi. bo'ladiu urmaydi fe'li amr buyruq fe'li idrib ur feli amr g'oyib ursin bu uchinchi shaxsga buyruq berasiz feli nahi qaytarasiz la odrib urma ismi zamon va ismi maqon har bir ish harakat bajarilarekan uni bajarladigan joyi vaqti bo'ladi madribun uriladigan vaqt va makon ismiolad har bir ish harakat bajarilar ekan bajaradigan asbobi bo'ladi midrobun uruvchi qurol kaltak bo'lishi mumkin dubinka bo'lishi mumkin ismi tafzil. ismi tafzil ha har bir ish harakat bajarilar kan uni sherigidan ko'ra ortiqroq bajaruvchisi bo'ladi masalan adrobu uruvchiroq degani ya'ni ana adrobu minka men sendan uruvchiroqman minka men sendan aqlliroqman ana minka men sendan kattaroqman ana minka men sendan kichikroqman deydiku ana shuni arab tilida ismi tafzil deyiladi bugungi dars iborat keyingi dars fe'l va folni o'tamiz alamu lo